Salve dostlar, sizler bilen Umidjon Gamer. Garuchi bugungi videoda oroldagi survival. Dostlar, men ham saytga havas qildim va oroldagi survival o'yinini jivaniyasini qurishga qaror qildim. Dostlar, men sayt gamerdan intervyu olgandim. Uni hali Redmi telefonimda turibdi. Uni zaryadkasi to'lgandan keyin ko'raman. Bir xil joylarni kesaman, montaj qilaman, bilmadim dostlar. Qani bo'lmasam ketdi. Tek Do'stlar, men tayyor narsalar bilan vijvaniya qilishni boshladim. Ana endi uy qurishni boshlashimiz kerak, bir bola qarach. Do'stlar, men bu orolda oldin ham vijvaniya qilganman. Shuning uchun qatta nima borligini jonchalik bo'lmasa ham bilaman do'stlar. Buni do'stlar Minecraftni o'zidan ham topsangiz bo'ladi. Faqat birinchi o'rinda uylarda Wi-Fi bo'lsa Wi-Fi, megabaytni yoqib bo'lsa ham Minecraftga nima edi? Kirgandan keyin yoqib o'tirmanglar, unda ishlamaydi. Kirmasdan oldin yoqib, keyin kiringlar-da. Shu bilan World seed yozadigan joy yonidagi knopkaga bossanglar, Deep Dark boshqa joylarga ham chiqaradi do'stlar. Endi bizning YouTube kanalimizda Minecraft video azgina kamayadimi deb o'ylayman, chunki juda ham ko'p prosmotr yotdi men. Ana o'qiganim otin qiro nimaydi, kontrol o'ynagan. Xo'sh, ana endi allaga qachi qilmasdan sira-sirasi tez-tez tarillab turib, qani bo'lmasa daraxtlarni buzib tashlaymiz do'stlar. Bu mirdi herabning yo'q bo'lsa kerak do'stlar. Maktabda bitta Ibrohim degan o'rtog'im aytadi. Men oq herabring Minecraft o'ynab o'tirganimda oq herabring kelib, meni o'ldirib ketdi dedi. Shu gapingga mana buni deb sizlar o'ylagan narsani ko'rsatdim. Yepsan dedim-da. Do'stlar, rostdan ham qana qilib oq herabring даже mani Minecraftimda ham uchramagan herabring uni Minecraftda uchraydi. Ha? Qanaq qilib? IQ. What the fuck? Do'stlar, agar u Redmi'dagi telefon, Redmi telefonimdagi o'sha reportaj qotib, bir bola o'q qo'ygan bo'lsa, sayt o'sha aytganlariga o'zim yozib javob qaytara qolaman. Chunki vashiy dabdala o'q qopti. Yoki sayt ertaga maktab bo'ladi. Ertaga yoki intervyu olamanmi, yana bilmadim. Xo'sh, bu joyda bitib yotib uxlab olish kerak do'stlar. To'g'risini aytsam, juda ham yo'q bo'lib hayotda. Shart o'xtib uxlab olaydirdim-u, lekin hali YouTube'ga video qo'yishim kerak. 136 ta bo'lib ketdik. Stream qilmoqchi edim men. Bu qodiraliga o'xshab hali ham stream qilmadim bor-ku. Do'stlar, vaqt bo'lmayapti-da. Vaqt bo'lmayapti. Vaqt topishga odam qiynalyapti. Ana endi shaxta kovlashimiz kerak, sayt gamerga o'xshab. Ye, jaunchali unga o'xshabmiz, o'zimiz bilgancha-da. Lekin uyimiz aniq uch etajkadan yo'q. Bir ikki etajga bo'ladi-da, chiroyli bo'ladi. Whoop. Bu mani shaxsiy shaxta cham bo'ladi. Zo'raman. Do'stlar, yaqinda men fermer hayoti degan video chiqaruvdim. Lekin u dabdala chiqib qoldi. To'g'risi do'stlar, vashi dabdala chiqib qoldi. Shuning uchun boshqatdan chiqaraman. O'zim videoga video qo'yishdan oldin videoni ko'raman. Shunaqangi alam qilib ketdi. X rekordi shunaqangi ishlayaptimi deb. Shuning uchun boshqatdan olishga qaror berdim. Tak, do'stlar, daraxtdagi uy qilamiz. Shuning uchun mana buni ag'darsak bor-ku, craft qilsak bor-ku. Oh, Wop. Parkur pro deyishadi. Sayt agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsa, 500 ta podpishik muborak bo'lsin.
Hop, ana 1 2 3 4 va ana 1 do'stlar, ko'proq bussam bo'lar ekan, bor. Hozir yetmay qolishi ham mumkin. Ana xo'sh, mana. Hop. Do'stlar, albatta videoga like va podpiska bosib qo'yinglar. İnşallah 150 ta podpiskik bo'lamiz. Hop. 3 ha bo'ldi. Do'stlar, yana bitta savol dedim. Bomba video tayyorlamoqchiman. Maktabga Sidegamer agar telefon olib kelgan payt ulanib Minecraft video olmoqchiman. Agar u olib kelsa. Hali maktabda o'tkazadigan videolar juda ham ko'p. Mana masalan maktabdagi bekamacho. Yana bilmadim. 1 2 3 4 bo'l. Xarrosh. Ana, do'stlar, yangi skinim qalay? Yaxshimi? Zo'rmi? Ye ola. Do'stlar, Sidegamer lokomotivga tekin bilet yutib oldi. Malades, Said. Ye? Ko'rdinglarmi? Qattiq qotta bo'lib qoldi. IQ what the fuck deyapti bor. Tak do'stlar, ana endi versa craft qilishimiz kerak. Aha. Ana endi mana buni qo'yish kerak. What the? Xarosh. Aha. Atiga 3 ta berar ekan-u. Sal ko'proq qilaylik, daraxt bizaga jalk emas. Yani kreativ ham bor. Bemalol kreativdan olsa ham bo'laveradi. Xarosh. Javobimizni musorga tashlab yuboramiz. Tak. Sal teparoq san bo'lar ekan. Stop, ikkinchi etaj ham quraman do'stlar. Ikkinchi etajga ham kerak bo'ladi. Hali men bu yerda nima derdi? Shiqilib pale yozaman, nima ishdi bor? Mamka. Hop. Ana endi bu yerga kravat qo'yib qo'yish kerak. Do'stlar, qaranglar, agar o'lib qolsak, mana shu spam bo'lamiz. Hop, ana bo'ldi. Shuning endi 30 ta daraxt bilan mamutni bitirib tashlash kerak. Do'stlar, yana sizlarga bitta savol bor. Shu oy ichida 150 ta bola olamizmi? Degan savol bilan murojaat qilyapman. Nima deysizlar do'stlar? Shu oy ichida 150 ta bola olamizmi? Voy! Oyoq bilan yaman ham tushdim-da. Tak, do'stlar, hozir biz daraxt tabit qolishimiz kerak. Aha. Hop. Do'stlar, hozir time lapse bo'ladi. Do'stlar, menimcha bizga 50 ta daraxt yetadi. Ana endi bitta o'lib yorishimiz kerak edi. Vo. Tak. Do'stlar, hozir problema itti bo'ldi. Bu menimki. Ana uni bosib qo'ydim-ku. Uxlashi. To'ta bo'lmadi bor. Hop. Vi! Sol ko'zi tushardim bor. Parkur bro. Mende endi parkur chik. Mende parkur chikdi hech kim ko'rmagan. Wee! Boom. Tak, ana endi hozir craft qo'lishimiz kerak. Crafting table bilan. Do'st, uzr, videomiz juda ham ko'p stop bo'lib ketdi. Tak. Ana endi polli qilish kerak, polli. Tak.
Hoppa, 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 hoppa. Xarosh. Ana endi mana shunaqa qilib time lapse. Do'stlar, mana mini shaxtacham number 2. Tek. Ana mana normalni kabustonlar yig'ildi. Ana endi biz bitmagan zarajonli uyimizga borib, anu qilishimiz kerak, tomni yopishimiz kerak. Do'stlar, tomni qalaylik. Qaraylik. Yarım çöle, yarım çöle koyun. Dostum, teş tükeylik. Çünkü ne gitseyle, karanlıkta zombiyle, yavuz hayvanla spawn buluşunu bence hamma bilse gerek yok. Şikera, şikera, dedi. Bence koca buladım. Hadır al. Hop, hopa. Haroş, hop, hop. Ana. Dostlar, bize de hali palıçka köp şunun için ben malal kurursa büledi. Dostlar, elbette ikinci madde eslatib o'taman. Videoga like ve bir dona podpiska bosib qo'yinglar. Sizlar bosgan bir dona podpiska ve likinglar menga addushi motivatsiya beradi dostlar. Hop, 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 hop. Agar shunaqa aktiv bo'ladigan bo'lsa bor-u. Hoppa, qodiral. Shu keyingi oyma yoki keyingi haftam уже 200 tani uramiz do'stlar. 150 tani ertangni ursaga mayli ekan bor. Oy, qodiral. Mana. Do'stlar, kadr orta ovozlariga ahamiyat bermaysizlar. Hop, hop, hop. Hop, hop. Xarosh, ana endi. Hoppa, do'stlar, mana mana qilish kerak edi. Mana bo'ldi. Hoppa, tek. Do'stlar, pirovotda dahshati bo'ldi. Bularni hammasini men survivalda qildim. Bularni topguncha ozmuncha vaqt ketmadi. Inventarim ko'rasizlar, ovqatimdan boshqa hech narsam yo'q. Taporim va Во. Дуже топором ва кирками ям. Короче, ёқотвордим де. Так. Ана энди дуже креатив. Нимага десели, кип инвенторинг ўзан-ўз ўчиб қопти. Ўлсели инвентар сақлан қолади. Ўша ўчиб қопти, шунинг учун креатив ўтқизиб битти. Shulardan olamiz dostlar. Men nahapa bo'lmayla deb 250-inchi marta aytaman. Mana. Dostlar, agarot qilish uchun mana mana narsa kerak bizga. Va bitta chele olsak bo'ldi dostlar. Men qolgan narsani qilmayman. Bo'ldi. Va mashinani perevodda zo'r bo'ladi dostlar. Qaraylik. Hop, dostlar, mana pirovodda zo'r bo'ldi. Tek, ana endi dostlar, agarot qilishni boshlaymiz. Dostlar, hozir сразу ikkinchi qismini chiqaraman, chunki vaqtimiz juda ham kam qopti. Mayli, hammaga omad va hammaga rahmat dostlar. Baka.